Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Dildor o'z kanalining kuzatuvchilari. Bugun mana nima? Jiyanimni tug'ilgan kuniga keldik, ukamni. Bittagina qizi bor o'zi. O'sha. Jiyanimni tabriklagan, bugun oilaviy yig'ilib turibmiz. Hozir onamni ham ko'rsataman. Mana bu yerda mana mehmonlar, mana singlimning qizi keldi, mendan keyingi singlim. Mana onam, mana Sitora. Mana bu kichkina singlim. Az xolam ko'rsataman sizlarga. Ha, qandaysan? Yaxshimisan? Mana meni onamni o'zi bitta singlisi bor. Ha, bunachilar o'sha xolam bo'ladi, meni rad noy xolam mana. Onamga o'xshaydimi yo'qmi? Shuni kommentariyada yozib yuborasizlar. Xola, obunachilarimni so'rashing. Ko'rishing deyman obunachilarim bilan. Nima, nevarasini tabriklagani kelganda xolam, ha? Aya. Obunachilarimni so'rashing, aya, sizni so'rayapti. Obunachilar. Qizimni obunachilar, ha? Yaxshimisizlar? Hammalaringiz sog'-salomat yuribsizlarmi? Bugun nevarangiz tug'ilgan kuni-ku, nevarangizga tilaklaringizni ayting, aya. Shahina qizimni bugun tug'ilgan kuni, katta qiz bo'lsin. Sog'lik, salomatlik tilayman Shahina qizima. O'qishlarini yaxshi o'qib bersin. Dadasi ayasiga yaxshi. Katta qiz bo'lib yursin. Keyin tug'ilsa, maqtim. Mana hozir Shahinaga sovg'alar ketma-ket kelyapti. Mana hozir meni boya nima olib kelgan sovg'am kiyib ko'rdi, juda yarashsa endi. Qizim bu. Mana ukamni o'zi. Ha, ukamni o'zi bittagina qizi bor mana, Erkatoy qizi bor. Shu qizni tug'ilgan kuniga hozir mana hammamiz mana bunday to'kin dasturxon atrofida yig'ilib o'tiribmiz mana hammamiz. Mana meni Sulaymonim, Sitora, Ozoda, ana Zuhra, ana kichkina singlimni qizi mana o'zi xola. Biram yaxshi xursandchilik, xolam kelgan. Hozir endi mana dasturxon atrofida o'tiribmiz. Hozir xudo xohlasa yaxshi hangima qilamiz. Xolam ham jaydari ayol, mana hech ham internetga chiqmagan. Shuning uchun qo'y meni olma, men so'rashishni ham bilmayman, gaplashishni ham bilmayman deyapti-da. Lekin mana ayamni ancha o'pti oshgan, mana sizlar bilan yaxshi so'rashib. Meni singlim kelgan. Obunachilar, meni bittagina singlim bor mana. Assalomu alaykum. Ana qo'shnilar kelyapti birma-bir ana. Shunga mana nima deydi, ayamni singlisida mana Samarqand viloyatining Chelak tumanida yashaydi aya. Mana mehmonlar mana birma bir kelyapti. Biznikiga ana Shahinang ana ochiq bo'lsin, sog'lik salomatlik bo'lsin. Shahina qizim katta qiz bo'lsin, sog' salomat tilayman hammalaringizga. Ozoda nima bo'lyapti? Bilmasam. Ozoda tishlar tushgan bilan kampir bo'lsa. Kampir Sulaymonnikini olib tashlayapmiz. Chirib ketyapti-ku. Mana onam bilan Sulaymon. Bugun tug'ilgan kunda osh mana sokli anov yopgan bular sokli nima hozir yeb ko'rdim rosa karsillagan chiqibdi. Hozir osh suziladi, xudo xohlasa osh yeymiz. Imron. Imron, ichingda o'tiring. Imron, ishing yaxshimi? Ishing yaxshimi? Imron, mana singlimning o'g'li.
kichkina singlimni o'g'li. Olib kiraveraymi Dildora salatlar? Sizlarga ana mana bu bormi? Pomidor mana olma. Sok. Olib kel, kimga? Maftan xolang bilan menga? Ha, olib kel, olib kel. Ha. Ha, ha, bo'pti mayli. Men mana xolam bilan yeyman ekan oshni. Aya, bu kimga edi bu osh, aya? Yeydi, abichada. Men xolam bilan yeyman, aya. Yo'q, bu sabzida. Ha, o'shada? Ha, bunda yaxta yeymizda. Ha, shuda? Sen sabzini. Tabriklaymiz. To'g'riligi aytinglar-e. To'xta. Tabriklaymiz. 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 Bugun mana meni Shahina jiyanim tug'ilgan kuni. Shu fursatdan foydalanib men jiyanimga eng birinchi o'rinda